30 halol 1000 haromdan yaxshidir. Bir odam harami sharif eshigida turib, ey to'g'rilarni qo'llovchi, haromdan saqlanuvchilarni asrovchi Parvardigorim deya tinmay bir xil duo o'qirdi. Unga sen boshqa duo bilmaysanmi dedilar. U esa mazkur duoni yaxshi ko'rish sababini quyidagicha bayon qildi. Bundan bir necha yil oldin Baytullohni tavof qilarkanman, oyog'imga bir narsa qadaldi. Egilib oldim. Qarasam, ichiga 1000 dinor tilla solingan bir hamyon edi. Shunda shayton bilan iymonim o'rtasida kurash boshlandi. 1000 tillo katta mablag'. Uni o'zingda olib qol. Butun ehtiyojlaringni qoplash uchun yetadi. Hatto bu pullar bilan boyib ham ketasan, derdi shayton. Iymonim esa bu harom. Tezda egasini topib, unga topshir, der edi. Men nafs bilan iymon mujodalasi orasida nima qilishimni bilmay taraddudlanib turar ekanman. Bir insonning xaloyiq, hamyonimni yo'qotdim. Ichida 1000 tillo bor. Kim topgan bo'lsa menga keltirsin. Unga mukofot o'laroq 30 tillo beraman degan tovushi eshitildi. Hamyonni yashir, o'zingda olib qol, axir hech kim ko'rmayapti-ku degan shaytoniy vasvasalar ongimni butkul egallamasidan qat'iyat bilan 30 halol 1000 haromdan yaxshiroqdir dedim-u, shartda borib hamyonni sohibiga topshirdim. U ham va'da qilganidek undan 30 dinor tillo olib menga uzatdi. Ertasi kuni bozorni aylanib yurar ekanman, xuddi shu pulga bir arab qul sotilayotganini ko'rdim. Unga 30 tillo tanga so'rashayotgan edi. Darhol pulni berib, uni sotib oldim. Bir muddat so'ngra bir to'da arablar kelib boyagi qul bilan xufiyona so'zlasha boshladilar. Uzoqdan kuzatib turdim. Ular ketgach, qulimni chaqirib, nima haqida gaplashganlarini so'radim. U yashirmay aytib berdi. Men Mag'rib sultonining o'g'liman. Otam Habash podshosi bilan jang qilib mag'lub bo'ldi. Meni asir olib, bu yerda qullikka sotib yubordilar. Otam bir necha yildan beri o'z odamlarini chor atrofga yuborib, meni izlatayotgan ekan. Odamlarga bir sandiq tillo berib, necha pulga bo'lsa ham sotib olib, o'g'limni olib keling deb buyuribdi, dedi. Ko'z o'ngimda sodir bo'layotgan bu ishlardan lolo hayron bo'lib qoldim. G'ulom so'zida davom etdi. Hojim, sen menga ko'p yaxshiliklar qilding. Menga o'z o'g'lingdek qarading. Shu bois sendan juda ham mamnunman. Kel, mening ham senga bir yaxshiligim bo'lsin. Bu odamlar illoki meni sotib oladilar. Ko'nmasang zo'rlik bilan olib ketadilar. Sendan iltimosim, men uchun 50 ming tillodan kam so'rama. Bular og'zingdan chiqqanini berishga tayyor, dedi. Aytganidek bo'ldi. Qulning narxini 50 ming tilloga baholadim. Ular tillolarni berib, bolani olib ketdilar. Qo'limda bu qadar buyuk sarmoya bor ekan, ularni tijoratda aylantirish uchun turli xil tijorat mollari sotib olib, katta karvon bilan Bag'dodga yo'l oldim. U yerda katta do'kon ochib, mollarimni sota boshladim. Shu tariqa katta savdogar bo'lib ketdim. Kunlardan bir kuni Bag'dodda tanishgan do'stlarimdan biri do'konimga kelib, mashhur bir tujjor do'stim kutilmaganda vafot etib, oydek bir qizi yolg'iz qoldi. Agar rozi bo'lsang, o'sha qizni senga olib beramiz, dedi. Taklifni qabul qildim. To'y kuni qiz tomonidan sep o'laroq keltirilgan mollar, jihozlar, go'zal va muhtasham narsalar uyimga sig'may ketdi. Tovoqlarda har biriga 1000 dinordan tillo solingan hamyonlar bor edi. Qizning otasidan qolgan barcha boyliklar ham qiz bilan birga menga o'tdi. Hamyonlarning biridagi pulni sanasam 970 tillo edi. Buning sababini so'rasam, ayolim shunday dedi. Otam ushbu hamyonini harami sharifda tushirib qo'ygan ekan. Uni topib, otamga keltirib bergan halolzodaga ichidan 30 tillo olib beribdi. Shuning uchun bu hamyondagi oltinlar kam bo'lib qolgan. Endi bularning barchasi sizniki, begim, dedi juft halolim. Men esa Allohga hamd va shukronalar aytdim. Bu narsalar to'g'riligim, halolligim va samimiy duolarim barakoti deya qizga bo'lgan voqealarni aytib berdim. Shu bilan baxt va saodatimiz yanada mustahkamlandi.